Bugungi 31 yoshli bemorimiz bosh aylanishi, boshdagi og'riqlar, bo'yindagi og'riqlar bilan kelgan edilar. 3 kunlik muolajadan keyin fikrlari bilan bo'lishmoqchilar. Men bilan opamlar bilan bo'lishganman o'zi. Bunda ko'rib natijani 3 kunlik natijadan keyin o'zimni diagnostikni bilib ko'rib, ko'p kasalliklarimni sababini bildim, og'riqlarni. Keyin bugun mana 3-kunning birinchi etapini o'zim tugatdim. Og'riqlarim ancha yengillashgan, yotganda, turgandan keyingi bo'yinda og'riq tortishib qolishda baribir bor edi. Men ungacha ko'p joylarga borganman, osteopatiyaga borganman, osteopatik massajga olganman, manual terapevtiga borganman. Har xil specialistlardan o'tib, burga keldim va ko'p narsani sababini bildim. Hozir ancha yengillashdi, og'riqlarim yo'q, harakatim yengil. Siz ham sog' bo'ling. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman. O'zlari vrach bo'lib shuncha specialistga borganlar va bizdan natija ko'rdilar. Biz bundan juda ham xursandmiz. Kommentariyaga plus belgisini qoldirasizlar. Kimda shunaqa muammolar bo'layotgan bo'lsa, like bilan podpiskani esdan chiqarmaysiz.